Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma, YouTube kanalıma. Men bugün sizlarga tavuqning biodrishklarin italyancha sousda duxovkada pishirilganin ko'rsatib ketaman. Bek güzel sous, bek tatlı bo'ladi. Tavuqlarimizning biodrishklari shunday güzel chiroyli pishadi. Mana 6 ta aldık biz. Tavuqning biodrishkasin 1 uli qoshiq tomatli pasta, bunda bizning spetsiyalarimiz 3-4 chesnokni aldık. Bunda 75 gram suv, 75 gram may i 1 chashka kislyy molokko, kefir, katyk, ne bo'lsa shuni olishingiz mumkin. Mana biz hozir italyancha sousimizni boshlaymiz. Tomatli pastamizni suvda eritamiz, aralashtiramiz. Aning ustiga 3-4 dolka chesnogimiz bor edi, ani terkadan o'tkarib qo'shdik. Hozir 75 gram mayimizni unga qo'yamiz. Mayimizni qo'ygandan keyin qatiqni qo'ydik. Kislyy molokoni qo'ydik, ili kefir, narsa bo'lsa shuni qo'llanishingiz mumkin. Bularni güzel aralashtiring. Spetsiyalarni qaysilarini o'zingiz yaxshi ko'rsangiz, shularni qo'ying. Men bunda qizil qalampir, qora qalampir qo'ydim. Keyin kinza sushoni qo'ydim, rozmarin qo'ydim, ikkita keyin gvozdika qo'ydim. Mana bu tavuqlarimni men biodrishklarni ertalab qo'ygan edim. Ujinka bo'ladi, bek sochni bo'ladi. Qancha uzoq tutsangiz, shunday güzel tatlı çıkadı. Anın üstüne 5-6 kesilgen alma telliday kartoşkamızını koyamız. Sous bizga batırıp alarını da birge bitletemiz barın. 3-4 saatten son. Mana 3 saatge koyamız. 3 saatten artık dıldı. Barjomuzunu alıp may salmastan kartoshkalarimizni güzel chiroyli tezamiz. Tezgandan keyin üstüne biodrishklarni kartoshkaning üstüne qo'yamiz. Qolgan sousimizni da shu yoqqa barjomga solamiz. I bir chashkada to'lmasdan suv qo'yamiz. Kartoshkamiz bizning barjomning tagida pishma yonmasin uchun. Hozir mana üstün qapatamiz. Qog'oz bilan yonmasin deb 160 gradusga 1,5 soatga qo'yamiz. Pishar oldindan 15 minut qolar oldindan men qog'ozni oldim. Mana nindi go'zal chiroyli bizning tovuq pishdi. Eng suvli, eng go'zal, tati ham go'zal, sousi da go'zal edi. Hozir mana ola boshlaymiz tovuqlarimizni, ko'ramiz qanaqa biodrishklari pishdimi yo'qmi. Bek go'zal ko'rinadilar. Bari barjomizdagi maylar bu tavuq mayından çıkan. Siz ko'rdingiz, çok mayna men qo'ymadim. Hozir mana kartoshkalarni olamiz. Kartoshkalarda sochni chiqdilar. Menim znamenitiy plovim bor. O'zim boshqacha pishiraman. Tovada qizdirib pishiraman. U har doimdagiday go'zal bari yemaklarga to'g'ri keladi. Agar men qilgan bugun ujinim tavuqdan italyanskiy sousda yaqsa, yaqimli ishtaha bari qizg'adi. Like qo'ying. Sog' salomat bo'ling.